Motorimizga keladigan bo'lsak agar, 1,5 turbina GDI motor hisoblanadi. Bularda uch xil komplektatsiya bor: 1,5 turbina, ikki turbina va gibrid modeli ham bor. Salon qismiga keladigan bo'lsak, kattagina salon qismi, uzunligi mashinani ichkari tomondan 2 metrlik почти bo'ladi. To'rtta oynalari avto tizimida ishlaydi. Mashinamizni orqasida ham deflektorlari bor, plyus USB port, Type C portlari и plyus обогрев tizimlari ham bor orqa tomonida. Orqasiga keladigan bo'lsak, 360 gradus kamera orqasida ham bor и plyus электронный bagaj xohlasangiz, masalan, bunda и детский rejim ham bor. Masalan, bolalar bo'lsa agar, qo'lini qismaydi, qaytaradigan tizimlari bor. Bugun Qarshi Jetour avtosaloni obunachilari, bugungi обзор imizda T1 mashinasi bo'ladi. Mashinamizni faralarida проекционный optika linzaviy fara, bu deganiki адаптивный fara degani, bu дальний ближний o'zi qiladi. Sensor Parktronic oldin orqa bo'ladi. Так, 360 gradus kameralari o'zida mavjud. Самоторможение oldin orqa hammasi bo'ladi bularda. Motorimizga keladigan bo'lsak agar, 1,5 turbina GDI motor hisoblanadi. Bularda uch xil komplektatsiya bor: 1,5 turbina, ikki turbina va gibrid modeli ham bor. 1,5 MPI motor и plyus elektrodvigatel bo'ladi. Ha, bu GDI motorimizda 184 ta ot kuchi bo'ladi, ikki turbinamizda 254 ta ot kuchi bo'ladi. Gibrid modelida общий gibrid quvvati bilan 360 ot kuchiga ega bo'ladi. Bu mashinamiz kuzovda emas, ramada yig'iladi. Shunisi ham aytib aytsak bo'ladi. Plyus yo'l tanlamas mashinamiz, ikkinchi pozitsiyasi oldi orqa tortadi, birinchi pozitsiyamiz faqat oldi balon bilan harakatlantiradi. Gibrid mashinamiz faqat oldi bilan tortadi. 1,5 turbina mashinamizni расход i 7,5dan 8 litrgacha, ikki turbina mashinamiz 10 litrgacha расход qiladi. Gibrid modeli esa 3,5dan 4 litrgacha расход qiladi. Baloniga keladigan bo'lsak agar, размер i 236ga 65 R18 diskalarda bo'ladi, quyma diska. Tormoz o'yini ham ko'rishingiz mumkin, qanaqa tormozlari qattiq bo'ladi. И plyus kuzoviga keladigan bo'lsak agar, 68% оцинкованный bo'ladi. Zanglamasligiga, churimasligiga 6 yil 200 000 kilometr garantiya beriladi. Боковой larda keladigan bo'lsak agar, 360 gradus kameralari to'rt tarafida bo'ladi, plyus слепой zonalari va isitish tizimi bo'ladi. Боковой larida faqat oldin лобовой da ham и orqa лобовой da ham isitish tizimi bor, бесключевой доступ lari. Salon qismiga keladigan bo'lsak, kattagina salon qismi, uzunligi mashinani ichkari tomondan 2 metrlik почти bo'ladi. To'rtta oynalari avto tizimida ishlaydi. Bu deganiki, masalan, bir marta bo'lsangiz ham tushadi и plyus bir marta ko'tarsangiz o'zi ko'taradi avtomatik. И plyus детский rejimlari bo'ladi, qo'lni qismaydi, qaytaradi сразу. Masalan, panorama lyuki ham bunda, bu mashinamizda panorama lyuk hisoblanadi, yarmi panorama, yarmi lyuk. Bu deganiki ham шторка lari ham детский rejimlari bo'ladi, lyuklari ham elektron tizimda ishlaydi. Masalan, xohlasangiz yarim ochadi, xohlasangiz полностью ochiladi, полностью ochilgan. И plyus bu tezlik 100dan yuqori tezlikda bo'lsangiz, katta скорость da ketayotgan bo'lsangiz, avtomatik o'zi yopiladi, nimagaki sensor datchiklari bor. Plyus bunda, masalan, bolalarni qo'li qolmaydi, shu tomonlama Jetour modellari ustunligi ko'proq. Masalan, qo'lni qo'yasiz, qaytaradi. И bunaqa sistema bagajda ham bor, bagaj salon qismidan ochilishi ham bor elektron tizimda. Yopilishi ham salon tomonidan yopiladi, salon ichki qismidan. И plyus mashinamizda sizga aytganimdek 540 kameralari. Bu 540 kamera ham ustidan ham ko'rsatadi, tagida nima borligi, boshqa narsalari. Plyus rulimiz elektronli bo'ladi va bitta barmoq orqali ham qaytarishingiz mumkin. Plyus mashinamizda mexanika qilib haydagan holatga лепесток lari bor. Masalan, Ferrari, Lamborghinida ko'rgan bo'lsangiz, plyus minusda urib o'zi unaqa qiladi. Plyus электронный ручник, tormozni bosgan vaqtingiz, bunda ko'p mashinalarda ko'rgan bo'lsangiz, qo'lda bo'ladi. Bu elektron hisoblanadi bunda. Беспроводной зарядник larimiz bor. Bu birinchi pozitsiyasida uch xil rejim bo'ladi, ikkinchi pozitsiyasida sakkiz xil rejim, gibridda to'rt xil rejim bo'ladi. Faralari o'zi avto tizimida ishlaydi. Masalan, kechda o'zi, masalan, datchik tunnellari bor, kech tushdiki o'zi avtomatik yonadi, kunduz kuni faqat габаритный faralarni yoqadi. Plyus полоса удержания, адаптивный круиз контроль, hamma tizimlari bor. Голосовое управление bu mashinamizda bor. Masalan, "Привет, Jetour". Здравствуйте. Открой передние окна. Хорошо. O'zi, masalan, hammasini ochadi. Klimat kontrolni ham o'zi boshqaradi, panorama lyukni ham o'zi ochadi. "Привет, Jetour". Слушаю вас. Открой люк. Хорошо. Ana, sun'iy intellekt desangiz ham bo'ladi. Masalan, mashinamizda уже bunaqasi ham yonib turadi. Bu yerda ochki qo'yadigan joyi. Aytgancha, monitorimiz 16 ga 9 dyumlik bo'ladi. Undan tashqari salonimiz 80% шумоизоляция bo'lgan, кожа dan iborat. Сиденье larimizga keladigan bo'lsak, перфорационный, to'rtta сиденье da qizitadigan sistemasi bor. Обогрев сидений hisoblanadi. И плюс rulimiz ham qiziydi. Обогрев rul. И oldin лобовой imiz spirallik, ikkita боковой и orqa лобовой ham spirallik bo'ladi. Va mashinamizda barada холодильник ham bor. Masalan, ko'rishingiz mumkin. Masalan, bironta suvmi, biron narsa tashlab qo'ysangiz agar, masalan, isib ketmaydi, u sovuqqina o'zi ushlab turadi. Monitor qismimizga keladigan bo'lsak agar, funksiya tomonlamasiga ko'rsatadigan bo'lsam, faralarni, masalan, регулировка qilish, boshqa narsa, hammasi o'zbekcha qilib nima qilsalar ham bo'ladi. Masalan, tili o'zbekchasi ham bor. O'zbek tiliga qo'yib, masalan, o'zbekcha tushunmasalar agar, o'zbekchaga qo'yib ishlatishingiz mumkin bemalol. Yana keladigan bo'lsak agar, masalan, rul, bironta knopka, masalan, bironta funksiya qo'ymoqchi bo'lsangiz, боковой qaytishimi yo boshqa narsani сохранить qilib qo'ysangiz bo'ladi, masalan, o'zini отдельно nimalari bor. Боковой lar ham elektronniy qaytadi. Masalan, plyus, minus bular bilan, masalan, боковой ni taxlab olsangiz ham bo'ladi. Hamma nima demoqchiman bu gapim bilan, monitorda основной hamma funksiyalari ichi monitorda bo'ladi. Masalan, faralarni boshqarish, так, rejimlarni ham bemalol monitordan almashtirishingiz mumkin. Masalan, sport, eko, normal rejimida. Endi eko rejimi hisoblanadi, bu shahar ichida yurish uchun, normal rejimi bu faqat trassada yurish uchun hisoblanadi. Sport rejimi bu qachonki bosmoqchi bo'lsangiz, sport rejimiga qarab bossangiz agar, endi mashina o'zini yengil holat qiladi, his qiladi. Подсветка larni xohlagan turda almashtirishingiz mumkin. И плюс muzika qo'ygan holatiga o'zi almashib ham turadi muzikaga qarab. Mashinamizni orqasida ham deflektorlari bor, плюс USB port, Type C portlari и плюс обогрев tizimlari ham bor orqa tomonida. Плюс bu yerda bemalol o'zini tashlab yo biror narsa ichib bemalol ketishingiz mumkin. Orqasiga keladigan bo'lsak, 360 gradus kamera orqasida ham bor и плюс электронный bagaj xohlasangiz, masalan, bunda и детский rejim ham bor. Masalan, bolalar bo'lsa agar, qo'lini qismaydi, qaytaradigan tizimlari bor. Masalan, ikkinchi qatorni ham yotqizib qo'ysangiz agar, bemalol спальня vazifasini ham bajaradi. Orqasiga keladigan bo'lsak, bu mashinamizda aytib o'tgancha propan qo'yish mumkin. 100% propanga yuribdi. Плюс треугольник знак, домкрат, ключ lari и плюс запаска si ularda докатка bo'ladi. И mashinamizda subwoofer ham bor o'ziniki. Bu deganiki, akustikasi boshqa mashinalardan farq qiladi. И keladigan bo'lsak, подвеска si ham независимый orqada mustaqil bo'ladi. Alohida oldi Makferson, orqa независимый подвеска bilan jihozlangan bo'ladi. Bu mashina narxiga keladigan bo'lsak agar, 1,5 turbina komfort variantimiz 386 million so'm, luxury pozitsiyamiz 349 million so'm, gibrid varianti 472 million so'm. Bu mashinada 1 yildan 5 yilgacha рассрочка mavjud. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Hamma ranglardan bor. Oq deysizmi, qora deysizmi, серый deysizmi, hamma ranglardan bor. Sizlarni Jetour Qarshi avtosaloni, Sultanov Motor saloniga kutib qolamiz.